Assalomu alaykum, atablog ishqibozlari. Mana 15-17 ot kuchli uchun chizil va agat oladigan ikkita agatda ishlaydigan chizillarimiz tayyor bo'ldi. Hozir buni ishlash jarayonini ko'rsatib beramiz. Chiq. Prosta atablog sal yengillik qilyapti. O'shancha oldiga sal podveska kelsa ham bo'ladi. Bizda podveska bo'lmaganligi uchun hozir sherigimiz tevaga chiqyapti. Ketdi. Ko'rib turibsizlar, mana traktorni faqatgina oldida boshqarib ketsa bo'ldi. Mana turtib asta qilishlari juda zo'r. Minayotgan odam ham umuman qiynalmaydi. Bemalol motoblogni o'zini boshqarib ketsa bo'ldi. Chuqurliklarini ko'rib turibsizlar, mana bemalol zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas, kimga shunaqa chizillar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiramiz, bemalol murojaat qilsalaring bo'ladi.